oqsoqollar, butun hamma kelgan odamlarni qadamiga Alloh taolo savob bersin. Shu bizni bu yerga kelib bu darsni uyushtirishimizga sababchi bo'lgan avval bu Novosibirni Hazrat muftiysiga, yordamchilariga, jamoatga, bu yerda xizmat qilayotgan aka-ukalarimizga Alloh taolo xizmatlarini qabul qilsin. Butun kelgan jamoatda Alloh taolo qadamiga savob hasanat yozib, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam hadisda aytgandek: "Majtama qawmun fi baytin min buyutillahi yatluna kitaballahi va yatadarasunahu fima baynahum." Hasil masjidda bir jamoat cho'g'latilgan bo'lsa, Alloh taoloning kalomidan so'z qiladigan bo'lsa, va yatadarasunahu fima baynahum, o'rtasida o'sha bir-birlari bilan dars qilsa, Alloh taolo bularni eslaydi deydi. Bularni yuragiga xotirjamchilik tushadi deydi. Va bularni turganda boshqa hadisda keladi: "Qumu mag'furan lakum", o'rninglardan gunoh kechirilgan holda, gunohlari to'liq to'kilgan holda tarqalinglar degan duo bilan tarqaladi deydi. Shunda savol